Assalomu alaykum, Xurshidbek obunachilari. Hozir o'zini qo'li bandligi uchun o'zi video qilib beryapman. Hop, kanaliga obuna bo'lib, layk bosib, shu bolani ham ozgina поддержка qilib yuborsalaring, xudo xohlasa, kelajakda ancha foydasi tegadi. Hop, bugun hafta kunimizga seshanba, 2025-yil 24-iyun. Videoni qaysi kuni, qaysi число da ko'rsalaring, telefon qilaverasizlar. Hop, bu barra qo'zimiz, yoshi sovliq qo'zi sotiladi. Yosh oyligi bir 5 oylik atrofida bo'lishi kerak. Quloqlari lekin вообще uzun. Quloqlari o'ta uzun. Mana, dumbalarni ham ko'rsataman hozir. Mana dumbalari. Mana. Hop, bo'y bastiga keladigan bo'lsak, bo'y basti, ha, 70. 70 ga olaverasizlar. Hali kichkina qo'zi bu, o'sadigan. Quloqlari uzun. Kallasini menga qaratchi. Mana quloq. Sifati o'ta zo'r. Telefon qilaverasizlar, layk bosib qo'yasizlar olmagan mana shu kanalga. Ozgina поддержка qilib qo'yinglar shu bolani. Layk bosib. Ha, Xurshidbek, nima deysan? Hoji akalar, layk bosib obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan-da yaxshi chiqarishga harakat qilaman. Xudo xohlasa. Hop, narxini 4,5 millionga yetkazib beradi uylarga. 4,5 million. Telefon qilaverasizlar.